hurmatli shogirdlar, o'quvchilar, mana bugungi tasviriy san'atdan bo'lib o'tadigan dastlabki kompozitsiya darsidan bugun o'tamiz. Mashhur rassomlar asarlaridan yoki bo'lmasam fragmentlardan namunalar ko'chirish mavzusi. Kompozitsiya ajoyib. Xo'sh, bu yaqinlashib kelayotgan bahor mavzusiga adashmasam, yaxshi. Qaldirg'och qilibsiz, bu bahorni bildiradi. Juda ham uzoqroqdan perspektiva bildirish uchun yana bir ikkita qaldirg'och qilamiz. Ular rangini pastroq va hajmini kichikroq qilib o'tamiz. Bu shizlar ranglarini ko'rsatmoqchisiz. Yaxshi. Bu ishora yana davom ettiraverib kamchilik yo'q hozircha. Oxirgi tablarda sizga albatta o'sha qayerlarni tuzatish kerak, qayerlarni qilish kerak ko'rib o'tamiz. Bu dasturda esa biz mana ishlab turgan akvarelimiz ham, qog'ozga ishlangan ishlarimiz ham, yoki bo'lmasa guvashga ishlagan ishlarimiz ham dasturda